Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Odam xorlangan tropin degan gormonimiz bor, HGH deymiz. Bu gormonni aniqlash homiladorlikda aniqlashda ko'p ahamiyatga ega, ya'ni ko'pincha homiladorlikni aniqlash uchun aynan shu gormonga qaratilgan bo'ladi. Qonni aniqlash yoki peshobni aniqlash. Peshobni aniqlash shu homilador testlarimizda peshobdagi HGH ning miqdoriga qarab musbat yoki manfiy natija chiqadi. Tushunib turganingizdek, bugun shu HGH gormoni haqida gaplashib o'tamiz. Kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Yangi joylangan videolardan birinchilardan bo'lib ogoh bo'lsangiz, albatta yonidagi qo'ng'iroqchani bosib qo'yasiz. Demak, boshladik. Ma'lumki, xorion terapin gormoni bu xorion to'qimasidan chiqadi. O'sha tuxum hujayra urug'langandan keyin bu pufakcha holatiga keladi, ya'ni tashqari tarafdan o'ralib turgan hujayralar bilan tez ko'payuvchi hujayralar bilan o'ralib turgan pufakcha holatda bo'ladi va shu holatda kelib bachadonni ichki qavatiga yopishadi. O'sha endometriy bunga tayyorlangan bo'lishi kerak, endometriyda ham muammo bo'lmasligi kerak. Shu endometriyga yopishadi va shundan keyin bu to'qimalar ko'payib ikkiga bo'linishni boshlaydi. Ya'ni ikkiga bo'linish deganiki, bir qismidan bevosita o'sha homila to'qimasi rivojlanadi. Bir qismidan bo'lsa yo'ldosh to'qimasi rivojlanadi, ya'ni xorion rivojlanadi. Bu bolani, ya'ni homilani ona bilan bog'lab turuvchi to'qimalar rivojlanadi. Aynan mana shu joydan xorion to'qimasidan xorion gonadotropin degan gormonimiz ishlab chiqariladi. Ya'ni qachonki ayolda o'sha xorion bo'ladigan bo'lsa, xorion to'qimasi bo'ladigan bo'lsa, ya'ni ayol homilador bo'lsa, bunda xorion gonadotropin gormoni ishlab chiqariladi. Endi homilador emas paytda ham bo'lishi mumkin xorion gonadotropin. Xorion gonadotropinda ikki xili bo'ladi, alfa betta turi bo'ladi. Alfasi homilador emas paytida bo'ladi, a bettasi faqatgina homiladorlikka xos bo'lgan holat hisoblanadi. Ya'ni betta subyedinitsiya deyiladi, shu betta subyedinitsiyasi bu homiladorlikka xos bo'lgan holat hisoblanadi. Nima vazifasi bor endi bu gormonda? Bu gormonda vazifasi ikki xil asosan. Bu ham ona tarafdan o'sha homilani rivojlanishiga yordam berish, ham bolani o'zida rivojlanishiga yordam berishdan iborat. Ya'ni ikkala tarafga ham birdek ta'sir qiladi. Onaga endi qanday ta'sir qiladi? Onaga ta'sir qilishi urug'langan tuxum hujayra urug'lanib, follikullar yorilgandan keyin o'rnida hosil bo'lgan sariq tanani faoliyatini kuchaytirishdan iborat. Ya'ni normada 2 hafta davomida yo'qolib ketadigan sariq tana aynan shu xorion gonadotropinning ta'sirida uzoqroq vaqtga saqlanib qoladi va ko'proq miqdorda progesteron gormoni ishlab chiqaradi. Ma'lumki, progesteron gormoni bu homiladorlikni gormoni hisoblanadi, ya'ni bachadonni ichki qavatni homiladorlikka tayyorlash, keyinchalik homilani shu yerda tutib turish uchun yordam beradigan gormon hisoblanadi. Aynan xorion gonadotropin ta'sirida sariq tananing faoliyati kuchayadi, buning ta'sirida ko'proq progesteron ishlab chiqaradi. Va keyinchalik bu narsa, ya'ni xorion gonadotropinning ta'siri 2 haftadan boshlab 5 haftani orasida kuchayishni boshlaydi, ya'ni har bir yarim sutkada 2 barobar oshadi xorion gonadotropinning miqdori va 10-11 haftaga yetgandan keyin sekin pasayishni boshlaydi. Ya'ni undan keyin yo'ldosh hosil bo'lgandan keyin homilada yo'ldoshni o'zi yetarli miqdorda progesteron estrogenlar ishlab chiqarishni boshlaydi, natijada unchalik ko'p sariq tanani ushlab turishga hojat qolmaydi. Shuning uchun ham xorion gonadotropinning miqdori ham pastlab ketadi va bundan keyin organizmdagi o'sha boladagi mavjud xorion gonadotropinning asosiy qismi bolani tashqi jinsiy a'zolarini rivojlanish uchun ketadi. Ya'ni boladagi testosteronlar miqdorini oshishiga olib keladi, buni ta'sirida testosteron oshadi, natijada bolada tashqi jinsiy a'zolar rivojlanishi ketadi. Bu tarafda ahamiyati bor. Endi sariq tanani poddershkasidan, ya'ni sariq tanani ishlashidan tashqari, yana xorion gonadotropin tuxumdonni o'z to'qimasiga ham bevosita ta'sir qilib, tuxumdonda estrogenlar hamda testosteronlar oshishiga olib keladi. Bu ham o'sha homilani tutib ketishi, rivojlanish uchun qulay muhit bo'lib sanaladi. Ya'ni o'shanaqa qulaylik yaratish uchun ham u yerga ham ta'sir qiladi. Ya'ni bu narsalar hammasi tabiat tarafidan o'ylangan, shunaqa ta'sirlarga ega. Endi xorion gonadotropin qachon baland chiqishi mumkin? Bu ko'p homilalilikda. Hozir aytdik, 2
2-5 haftadan boshlab har bir yarim sutka 2 barobarga oshadi miqdori deb aytib o'tdim. Endi ko'p homilalikda homilani soniga qarab o'shancha proporsionallikda oshadi. Ya'ni 2 ta homila bo'ladigan bo'lsa, yana 2 barobar, 3 ta homila bo'lsa 3 barobar ko'proq oshadi. Toksikozlarda baland chiqishi mumkin. Toksikoz, gestoz yoki preeklampsiya holatlarida baland chiqishi mumkin. Ayolda qandli diabet bo'lgan holatda baland chiqishi mumkin. Va homila nuqsonlarida ham baland chiqadi. Shuning uchun ham xorion genotropinni miqdorini aniqlash bu screening test qatoriga kiradi. Ya'ni shu viloyat screening markaziga borib qon tahlili topshiradiganda unda xorion genotropinni miqdori ham aniqlanadi. Lekin unutmaslik kerak, faqatgina xorion genotropinni miqdorini oshishi bu nuqsonni belgisi bo'lib sanalmaydi. Boshqa nuqsonga xos bo'lgan boshqa narsalarni ham tekshirib qo'yish kerak bo'ladi. Ya'ni faqatgina shunga qarash kerak emas. Endi qachon past chiqishi mumkin? Bu ektopik homiladorlikda, ya'ni bachadondan tashqari homiladorlikda. Bu nayda bo'ladimi? Bachadon bo'yinda bo'ladimi? Qorin bo'shlig'ida bo'ladimi? Qayerda bo'lsa ham bachadondan tashqari homiladorlik bo'lsa, xorion genotropinni miqdori haftasiga nisbatan past chiqadi. Ma'lumki, har bir haftada homiladorlik haftasida o'zini me'yoriy ko'rsatkichlari bor bu gormonda. Shunga nisbatan past chiqadi. Keyingi past chiqishining sabablaridan biri bu homilani o'sishdan ortda qolishi. Va rivojlanmayotgan homiladorlikda agar homila rivojlanmay qolgan bo'lsa, o'smay qolgan bo'lsa, bunda ham past chiqadi. Yo'ldoshli faoliyati buzilishida ham xorion genotropinni miqdori past chiqadi va homila tushish xavfida ham. Ya'ni xorion genotropinni miqdori oshganligiga qarab yoki pastligiga qarab homilaning holati haqida, onaning holati haqida bilishimiz mumkin yoki prognoz qilishimiz mumkin. Ya'ni bunda prognoz deganimiz bu preeklampsiya nuqtai nazaridan. Ayrim holatlarda xorion genotropin miqdori oshishi kelajakda preeklampsiyani rivojlanish ehtimolligini ko'rsatadi. Endi homiladorlikdan tashqari qachon chiqishi mumkin? Bu xorion genotropinni ishlab chiqarish bilan oshgan holatlarda bu xorion epitelioma bo'lishi mumkin yoki yel bo'g'oz holati bo'lishi mumkin. Yel bo'g'oz degan kasalligimiz bor. Bunda ham xorion genotropin miqdori juda ham baland chiqadi. Yoki xorion epitelioma, ya'ni xorion to'qimasining o'smalarida. Bularda ham xorion genotropinni miqdori baland chiqadi. Bundan tashqari xirurgik abortdan keyin, ya'ni abort o'tkazgandan keyin 3-5 kun davomida xorionni miqdori baland chiqadi. Ya'ni biz homiladorlik tugadi, bo'ldi, xorion pastladi degani emas. Qisqa vaqtgacha bu baland chiqishi mumkin va hagacha preparatlar qabul qilinganda. Ya'ni davolash maqsadida shu xorion genotropin miqdori qabul qilinganda, shuni preparatlar qabul qilinganda, bularda ham albatta o'z-o'zidan ko'rinib turibdi, baland chiqish tabiiy. Endi homiladorlik testlarini maqsadi ham chiqishi ham shu peshobdagi xorion genotropinning miqdori oshishi bilan bog'liq. Ya'ni peshobda xorion genotropin miqdori oshadigan bo'lsa, peshobda musbat javob ko'rsatadi, ya'ni homilador testida musbat javob ko'rsatadi. Hozir aytgan kasalliklarimizda, ya'ni xorion epitelioma bo'ladigan bo'lsa, hagetik preparat olayotgan bo'lsa, albatta bu ayol homilador bo'lmagan holatda ham baland ko'rsatishi mumkin, ya'ni testdan musbat chiqib olishi mumkin yoki aksincha ayol homilador bo'lsa-yu, lekin muddati noto'g'ri hisoblangan bo'lsa, ya'ni juda kichik muddatda bo'lsa, hali peshobda chiqmaydigan darajada bo'lsa, bunda peshobda chiqmasligi mumkin. Shunday holatlarda ozgina adashtirishga olib keladi. Shuning uchun ham bunaqa testlarni bir marta emas, 2-3 marta ko'rish tavsiya qilinadi. Mavzu bo'yicha qanaqa savollar bo'ladigan bo'lsa, hammasini chaqirib qoldirsangiz bo'ladi. Yana qanaqa mavzular sizlarga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, ular haqida ma'lum qiling. Albatta vaqt soati bilan imkon topib gaplashib o'tamiz. Omon bo'ling.